nemis yozuvchisi Genrix Byolning Fikr soati asari. Hurmatli yo'lovchilar, Viyana, Belgrad, Afina poyezdi 3-chi yo'lda turibdi. Qaytaraman. Viyana, Belgrad, Afina poyezdi 3-chi yo'lda turibdi. Chamadoningizni topshiraveraymi? Yo'q. Sabr qilingchi. Hali qat'iy bir qarorga kelganicha yo'q. Yo'q. Poyiz 13 dan 9 minut o'tganda jo'naydi. 1 soatdan ortiqroq vaqtingiz bor. Na iloj kutishga to'g'ri keladi. Ha. Bu yerga kelib, ikkinchi bir poyizga o'tishga to'g'ri kelishini xayolimga ham keltirmagandim. Buni oldindan bilganimda to'g'ridan to'g'ri Afina poyezdiga chiqqan bo'lardim. Bekorga tashvishlanyapsiz. Afinadacha 3 kundan ortiqroq yo'l, bu yerda atigi 1 soat kutasiz. Meni faqat soat emas. Balki mana shu shahar tashvishlantiryapti. Tashvishlanmang. Shahrimizni tomosha qilsa arzigulik joylar bor. Qadimiy xarobalar, yangi binolar, cherkov, turli antiqa haykallar. Odamlarimiz ham ajoyib. Men shaharni yaxshi bilaman. Ilgari ham bo'lganmisiz? Shu yerda yashaganman. Ko'p yashaganmisiz? 17 yil. Rostdanmi? Ha. Bu shaharda 17 yil yashaganman. Nima? Ishonmayapsizmi? Ha, yo'q, sizga ishonaman. Negadir aqlimga sig'dira olmayman. 17 yil hazil akam gap emas. Ko'rinishingizdan 40 larga borgansiz. 43 daman. Xo'sh, nega endi umrimning 17 yilini shu yerda o'tkaza olmas ekanman? Ko'rinishingizdan chet ellikka o'xshaysiz. Sof nemis tilida gaplashyapsiz. Umuman. Xo'sh. Umuman deb nima demoqchisiz? Bizning shevamizda gaplashyapsiz demoqchiman. Yana bilmadim, balki menga shunday tuyulgandir. Balki unda emasdir. Xo'sh, nima qildik? Yuklaringizni topshiraveraymi yoki poyezdni peronda qo'yaveramiz? Dush kelgan poyezdga o'tirib, narigi stansiyaga borsam, so'nggi yerda Afina poyezdiga chiqib olsam degan niyatim bor. Bizning shahrimiz haqida sizda shunchalik yomon taassurot qolganmi? Yo'q, unchalik emas. Yaxshisi ham, yomoni ham bor. Ha, unday bo'lsa, yaxshi haqida o'ylang. Hozir 3 minutga 12. Poyiz 13 dan 9 minut o'tganda keladim. 1 soatdan ortiqroq kutish kerak. Bu yerda urush bo'lganmidi? Ha. 12 yil burun tugagandi so'nggi urush. Ha, urushlarning hammasi boshimda ayqash, uyqash bo'lib ketgan. Men bu yerdan juda uzoqda edim. Ochlik, o'lim, qotillik. Xullas, hamma narsalar to'g'risida uzuq yuluq eshitganman. Vayronalik ko'p bo'ldimi? Ha, xudo bergandi. Ammo hozir u vayronaliklardan asar ham qolmagan. Siz qaysi ko'chada turgan edingiz? Safienshtrassada. O, boyvachchalar kvartalida ekanda. U joylar kamishkaslandi. Sofiyan park oldida turganmisiz? Park hali ham bormi? Albatta. Qahvaxona va tansa maydonichi? Bor. Balki borib o'z ko'zingiz bilan ko'rish istarsiz. Urush 6 yil davom etdi. Oradan 20 yil o'tdi. 17 yil yashaganman deysiz. Qachon bo'lgan edingiz? Shu yerda tug'ilganman. Ha, tushunarli. Ketib qolgan ekansiz-da. Shunday. Yahudimisiz? Yo'q. Ha, unday bo'lsa, ketib qolishingizga vaqtdagi siyosiy holat sabab bo'lganmidi? Unday emas. Bo'lmasa, kechirasiz. Nima sababdan ketib qoldingiz? Ko'pincha o'zimga o'zim shunday savol beraman. Boshimga qancha savdo tushdim.
Balki bir qiz tufayli. Baxtsiz sevgimi? Ha, yo'q. Tushunmayapsizmi? Yo'q. Sofienstrasse ko'chasida tug'ilgan bo'lsangiz, otangiz badavlat odamlardan ekan. Ko'plar otalari kambag'al bo'lganligi uchun ketib qolishadi. Gaparingiz to'g'ri. Ammo meni otam o'ziga to'q, hatto badavlat edim. Kechirasiz. Men hech narsaga tushuna olmayapman. U vaqtda ketishimning sababi o'zimga to'g'ri ko'ringandim. Endi esa nima sababdan ketib qolganimni aniq eslamayman. Chamasi shunchaki ketgim kelgan bo'lsa kerak. Ammo siz bir qiz haqida gap boshlaganingiz-ku. Qiz va pul haqida gapirdim. Balki pul haqida gapirmagandirman. Men axir juda ko'p pul olib ketgandim. Anchami? Deyarli ko'p emas. Aqqizchi? Qiz. U meni yaxshi ko'rardim. O'z navbatida men ham uni sevardim. Uning otasi bizga o'xshagan badavlat edi. Qo'sh-qo'sh. U juda chiroyli, go'zal edi. Men ham mayib majruh emasdim. Qo'sh-qo'sh, dabdurustdan ikkovingiz ketib qoldingizmi? Dabdurustdan. Ketishimga pul ham, qiz ham sababchi emas. Bo'lmasa nega ketib qoldingiz? Bilasizmi? O'shanda hammasi qalashib kelaverdi. Qiz, onam, yoz oqshomi. Nega endi siz savol beryapsiz, men javob beryapman? Sizga aytganlarimni hali hech kimga, hech qayerda gapirmagandim. Bir soat vaqtingizga qancha haq to'lashadi? Vaqtiga, ishga ham qaraladi. Agar yumush og'irroq bo'lsa ko'proq, yengil bo'lsa kamroq. Chemadan ko'tarib yurish yengilishmi? Bilmadim. Umuman aytganda, men uchun bu ish qiziqarli ham emas. Og'ir ham emas. Shunday deng. Bir soatga qancha haq olasiz? 5 marka. Ha, qimmat emasmi? Yo'q. Shunday qilib kelishib oldik. Chekasin? Ha, chekaman. Mana, marhamat. Oh, qanday ajoyib sigaretalar. To'g'rimi? Oh, buni Amerika deydilar. Janubiy Amerikaniki. Siz o'sha yerda yashaysizmi? Ha. So'nggi 10 yil davomida o'sha yerda yashadim. Nahotki u yerda urush sezilmagan bo'lsa? Yo'q. Qariyb hech narsada sezilmadim. Faqat urush bo'layotganini eshitardik xolos. Goh-gohda gazeta axborotlarini o'qirdim. Bilganimiz faqat ochlik, qirg'in edim. Umuman urush haqida juda kam bilardim. Ammo shunga qaramay, urush vabodek hamma yoqqa tarqayotgani aniq ko'rinardi. Ammo bu ofat bizdan juda uzoqda qanot qoqayotgandim. Bizga qo'rqinchli ham emasdi. Endi urush bo'lib o'tgan yerga kelib qolganingizda bir soatlik kutish sizni tashvishga solyapti. Iloji bo'lganda jon-jon deb shu shaharni yoqalab o'tib ketgan bo'lardim. Siz hali onangiz va bir qiz haqida gapirgan edingiz. Ular sizning bu yerda umuman ketib qolganingizdan xabardor edilarmi? Shu vaqtgacha bu haqda hech kim bilan gaplashmagandim. Agar ular hozir tirik bo'lsalar-chi? Bu narsa ehtimoldan xoli. Bu urushda qanchadan qancha odam o'lib ketdi. Umuman... Ha, urushda ko'p odamlar qirilib ketdi. Siz biror kimsangizdan ajralganmisiz? Ha, o'g'limdan ajralganman. Uni o'ldirishdi. Mardlarcha o'ldimi? Shunday deyishadi. U necha yoshda edi? Balki tengdoshimdir. Sizdan yoshroq edi. Tirik bo'lsa 40 yoshga kirgan bo'lardi. U kam tengi ekan.
Ukalaringiz va singillaringiz bormidi? Ha. Ikki ukam va singlim bor edi. Ammo nima? Ammo ularning biri haqida biror narsa bilishni juda-juda istardim. Kichik ukam Krumin haqida. Krumin? Ha. Biz uni shunday atardik. Uning asl ismi Gerbert edi. Ammo uning o'ziga bu ism sira-sira yoqmasdi. Krumin. Krumin. Men ketayotganimda u eshik oldida turgandim. Hatto mashinaga chiqib men bilan ketmoqchi ham bo'ldi. Ko'pincha uni o'zim bilan olib yurardim va biz mashinani shamolda ko'chirardik. U esa mashina tezligini yana ham oshirishga undardi. Ammo o'sha yoz oqshomida uni qoldirib ketdim. Necha yoshda edi? 14. Men 17 edim. Ketayotganingizni ko'rib yig'laganmi? Yo'q. Men unga yo'q Krumin. Bugun seni o'zim bilan olib ketolmayman dedim. 17 yoshingizda mashinangiz bormidi? Bu onamning mashinasi edi. Artendagi yaqin joyda jarga qulatib yubordim. Qiz, pullar, mashina, ukangiz? Ha. Ammo bular uchun ketganim yo'q. Bo'lmasa nima uchun ketdingiz? Siz meni xuddi otamdek so'roq qilyapsiz. Ammo otam meni hech qachon bunday so'roqqa tutmagandi. Nahotki oila a'zolaringizdan birontasining hozir tirikmi yo'qligi sizni qiziqtirmasa, bilishni istamasangiz, faqat Krumin haqida o'ylayman. Siz ketayotganingizda ota-onangiz hayotmidi? Onam u vaqtda 45 yoshda edim. Hozir yoshi 71 da bo'lardim. Onangiz bilan didor ko'rishni istamaysizmi? Yo'q. Yesushingizni yig'vasangiz-chi? Kishi onasidan ham tonadimi? Keling, yaxshi yuklaringizni topshiray, onangiz huzuriga boraylik. Shoshilmaylik. Keling, shoshilmaylik. Otangiz nechi? U 73 ga kirgan bo'lardi. Bo'lardi. Balki ular hayotdir, sizni kutayotgandirlar. Ha, oradan ozmuncha vaqt o'tgani yo'q. 26 yildan beri ko'zlari yo'lingizga nigorondir. Hayot bo'lsa, balki haqiqatdan ham kutishayotgandir. Nega aniq gapirmaysiz? Bo'lardi, balki hech narsaga tushunmayapman. Vaqt kelib tushunarsiz. Men hammasini unutib yubordim. Hammani va barcha narsani. Hatto Krumini ham. Anna va shaharning nomini ham. Poyezd shu shaharga kirib kelayotganini aytishganda nimalarnidir esladim. Begona yurtda juda qiynalgandirsiz. Yo'q. Juda erkin, yaxshi va bemalol yashadim. To'g'ri, men ko'p betinim ishladim. Hamma vaqt ishim o'ngidan kelaverdim. Qariyb hamma vaqt pulim yetarli bo'ldim. Mana hozir ham bor. Nimagaki qo'l urmay, omad menga kulib boqaverardim. Men biron bir obro'li mansabga intilmadim. Oddiy ofitsiant, batrak bo'lishni istamadim. Ammo restoranga qadam qo'yishim bilan darhol administrator qilib tayinlashdim. Batraklikka yollanishim bilanoq boshqaruvchi bo'ldim. Shu lavozimda biroz vaqt ishlab firma sotib oldim. Aytganday, men ham sizga o'xshash xom bol, yugurdak bo'lganman. Ammo bir kungina xolos. Xostan. Ha, faqat bir kungina. Bol yo'g'i uchtagina xo'randagi xizmat qilganman. Birinchisi uchun pochtaga xat yetib, qaytishda vokzaldagi kutishzaliga kvitansiya keltirganman. Ikkinchisini chamadanini tufli solingan qutchasini vagonga chiqarib berganman. Uchinchisi qandaydir Zeyli ismli xonimga uning nomidan faqat Garri deb o'zimni tanitib, telefon qilishimni va o'sha Zeyli xonimga uchrashuv taklif qilishimni iltimos qildi. Zeyli xonim uchrashuv uchun vaqt belgiladi, ammo men bormadim. Janob esa keyinchalik meni xizmatkorlikka oldi. So'ngra uning sekretari, hatto yaqin do'sti bo'lib qoldim. Ammo tez orada bu narsa jonimga tegdi va ketib qoldim. O'sha vaqtlarda men ora-sira bu yerdagi uyimni va yaqinlarimni eslab turardim.
Ota onangiz haqida bir zum bo'lsa-da o'ylang. Ota ona bo'lish qanday qiyin? Ha, juda qiyin. Farzand bo'lish osonmi? Aka bo'lishchi. Men ketganimda ukam Kromen 15 yoshga to'lmagandi. Men 17-da, Anna esa 16-da edi. Aytingchi, shahar chekasidagi qabriston hali ham bormi? Ha, bor. Hozir ham xuddi ilgarigidekmi? Nima desam ekan, hozir u yerga ko'milganlar bir necha marta ko'p. Qabristonga bormoqchimisiz? Ha. Yuklarni topshiring. Taksi olamiz. Men ham boraman. Ha, siz bilan men birga bormoqchiman. Bu yerda bir o'zim bo'lishimni istamayman. Ammo men xizmat kiyimidaman-ku. Qanday o'ylarkin? Sizni men yollaganman. Ixtiyoringiz menda. Shunday emasmi? Ha, siz yollagansiz. Bundan chiqdi, xizmat yuzasidan boraveramanmi? Xuddi shunday. Boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Qani ketdik. Talab qilyapsizmi? Ha, talab qilyapman. Mayli, ketdik. Nega dastlab qabristonga borishga qaror qildingiz? Chunki qabriston har ehtimolga qarshi Safenstrassada yashaganlar uchun eng ishonchli spravka berosi. Chunki u yerda ular uchun toshdan adres kitobi bitilib qo'yilgan. Vizit kartochkalari kravishdagi sag'analarga qo'yilgan oq marmarlarga yozilgan. Iltimos, bunchalik tez haydamang. Sekra yurish ham mumkin. Haqiqatan ham yangi binolar talaygina qurilibdi. Ammo shahar aytarlik o'zgarmagan. Bu ana binoni ko'ryapsizmi? O'sha yerga 6 yil qatnaganman. Bu Getsi nomidagi gimnaziya. O'g'lim ham o'sha yerda o'qigan. Qalg'ochilar qatorida edi. Vrach bo'lish orzusi ham bor edi. Ajoyib vrach bo'lardi. Qaysi yili tug'ilgan? 17-yinchi yili. Kromen ham 17-yinchi yili tug'ilgan. U ham o'sha yerda o'qirdi. O'g'lingizning ismi nima edi? Bruno. Bruno Planer. Sizning familiyangiz nima edi? Hozirgi familiyam Krantoks. Ammo ilgari Donat edim. Ukam Kromendan o'g'lingizni familiyasini hech qachon eshitmaganman. Donat Sofienstrasse. Ha, bundan chiqdi, otangizda badavlat bo'lgan ekan. Ha, juda badavlat edi. O'g'lingiz ham hech qachon Kromen haqida og'iz ochmaganmidi? Yo'q. U hech qachon Donat familiyasini tilga olmagandi. Ko'pincha do'stlarini uyimizga boshlab kelardi. Ammo Kromen, Donat, Gerber... Yo'q. Bu ismlarni uning og'zidan sira eshitmaganman. O'g'limni o'z qo'lim bilan ko'ra olmadim. Uning jasadi Leningrad ostonalarida qolib ketdi. Bizga uning tugamagan xatini yuborishdi. Qadirdon ota, mehribon onajonim. Beltonni o'ldirishdi. Yodingizdami, Vilner Gassi ko'chasi Milishdagi boqqonning o'g'li. Bas bo'yli, sarg'ishdan kelgan. Men unga nemis tilidan yordam berardim. Esingizdami? Belton o'ldi. Kecha o'ldirishdi. Yo'q. U halok bo'lgani yo'q. Nega urushdagi soldatlar halok bo'ldi deyishlarga yo'l qo'yasiz? Faqat jangga kirishgandagina soldatlarni o'ldirishadimi? Yo'q. Ko'zimda yorug' dunyodan ko'z yumganlarning bari yotgan yerlarda, xandaqlarda o'lishdi. Ulardan hech biri bu yerda halok bo'lgani yo'q. Beldon o'ldirildi. Bunga chidolmayman. Ko'nik olmayman. Mabodo sovuqdan o'lmasam, bu yerda bo'layotgan ishlardan,
G'azabdan o'laman. Ha, g'azabdan. Balki o'limimga unisi ham, bunisi ham sabab bo'lar. Men xaloq bo'lmayman. Va sizlarni sizlar mana qabristonga ham yetib keldik. Bizni bir necha minut kutib turing. Mayli. Ammo qabristondan chiqish mumkin bo'lgan boshqa yo'l ham bor. Tushunarli. Mana sizga 10 marka. Yetadimi? Rahmat. Yetarli. Kutib turaman. Dona Andrea xonim. 12 aprel 1882 yilda tug'ilgan. 16 iyul 1931 yilda vafot etgan. Siz uyingizdan 31 yilning iyul oyida ketib qolgan edingizmi? Ha. O'qishda davom eting. Bor ismlarini bitta qo'ymay o'qing. Gugo Donat 1786 yilda tug'ilgan, 1832 yilda vafot etgan. Werner Donat 1801 yilda tug'ilib, 1873 yilda vafot etgan. Gottfried Donat 1836 yilda tug'ilib, 1905 yilda vafot etgan. Erich Donat 1881 yilda tug'ilib, 1943 yilda otam o'lgan. Onam ham. Edith Donat Schmilling'in qizi 1886 yilda tug'ilib, 1944 yilda vafot etgan. Nima, hammasini o'qib beraymi? Ayollarni ham, bolalarni ham? Yo'q, faqat 31 yildan so'ng o'lganlarni o'qing. Gerbert Donat 1917 yilda tug'ilib, 1941 yili Belogorsha ostonalarida halok bo'lgan unter ofitser. Ha. Kromin o'lgan. Unter ofitser Donat yozuvini darhol ko'rgandim. Aytingchi, uning unter ofitserligi biron bir narsani bildiradimi? Aytarlik hech narsa. Atting. O'zim bilan birga olib ketishim kerak edi. Axir shunday qilmoqchi bo'lgandim. Koblenzdan orqaga qaytib, qariyb Boparusgacha keldim. Ammo keyinchalik fikrimdan qaytdim. Unter ofitser Donat Belogorsha bo'sag'asida halok bo'ldi. Kromen. Hali shaharga kirib kelishimda yuragim nima uchun xapriqqanini endi tushundim. Kromen allaqachon dunyodan o'tgan. Uyam vrach bo'lish orzusi dedim. Ammo bu la'nati yer uni 24 yoshdan ortiq yashashini istamadi. Qariyib bir yarim asr umrbod badavlat bo'lishni ekanligini tushunasizmi? 13 yoshda o'z onasini begona erkak quchog'ida ko'rish nima ekanligini tushunasizmi? Yo'q, bilmayman. Men faqat umrbod kambag'al bo'lish nimaligini aniq bilaman. Siz o'zingiz tushunasizmi? Hamma vaqt bilishga intildim. Ammo uddasidan chiqolmadim. Ishlarimni pachavasi chiqib, och qolgan vaqtlarim ham bo'ldim. Lekin oqsuyakliligim meni har balolardan asrab qoldi. Bu yerda 31 yildan so'ng o'lganlar yana bor.
Anna Donatma. Kim? Kromen'in hatını. Kromen uylangan mıydı? Men ketayotganimda u 14 yoshda edi. Anna Donatning ismi yo'qmi? Yo'q. Bundan chiqdi. U hali hayot ekanda. Kim? Anna. Xo'sh, 31 yildan so'ng o'lganlardan yana kimlarning ismlari bor? Frederika Schmeling. Asli familiyasi Donat. 1914 yilda tug'ilib, 1942 yilda vafot etgan. Singlim Fritziku. Fritzi Schmeling'e turmuşga chiqishni aslo istamasdim. Yoshligidan u odamov bo'lib o'sdim. Hamma vaqt o'z xonasiga yashirinib olar, na maktabga, na cherkovga borar. Hatto biz bilan ovqatlanmasdi ham. Uzoq kun krovatda yotar, o'zi nima haqida o'ylayotganini bilmasa-da xayol surardim. Singlim hayron qolarli darajada go'zal edi. Yuzi xuddi oq marmardan bunyod bo'lganday. Sochlari tim qora, qo'ng'ir. U Krumen bilangina chiqishardi. Krumen ko'pincha tushlikdan hamda kechki ovqatdan so'ng, ba'zi vaqtlarda esa tuni bilan uning yonida bo'lardi. U Fritzning krovati oldida uning qo'llarini ushlab o'tirar. Bechora singlim esa doimo xayol surardi. Krumen ketish uchun o'rnidan qo'zg'alarkan, Fritz uning etagidan tortar. Shunda Krumen yana qaytib o'tirardi. Men hatto uni yuvinishi, kiyinishini ham aniq bilmayman. Fritz hech qachon yig'lamas, kulmas, kitob ham o'qimasdi. Ular oxir-oqibat bechora Fritzni Schmelingga berishibdi-da. Shu sabab 30 yoshga yetar yetmas dunyodan o'tgan. Yana kimlar bor o'qing? Donat Frederika 1936 yilda tug'ilib, 1944 yilda o'lgan. Men ketganimdan so'ng tug'ilib, kelishimdan oldin 8 yoshda vafot etibdi. Bu faqat Wernerning qizi bo'lishi mumkin. Werner. Akam Werner. Menga hamma vaqt begona edi. Go'yo men bilan u turli tilda gaplashayotgandek edi. Shuncha yil yashab hech qachon yagona maqsadimiz, yagona gapimiz bo'lmagan. Begona edi. Qani davom eting. Von dem Hügellarning sag'anasini berdi. Muyulish ortida. Yaqinlaringizga ibodat qilishni istamaysizmi? Qabrlarga gul qo'ymaysizmi? Gullar. Bu haqda ilgariroq o'ylash kerak edi. Hech qisi yo'q. Bu xatoni tuzatish mumkin. 1931 yildan so'ng boshqa hech kim bu dunyoni tark etmagan. Anna. Anna hayotmikan? Unga telefon qilishingiz mumkin. Aha. Soat necha bo'ldi? 12 dan 25 minut o'tibdi. Hozir vokzalga qaytamiz va telefon kitobidan Annaning nomerini qarab ko'ramiz. Balki bir yo'la biror narsa yeb olarmiz. Anna hayot. Otasi va onasi vafot etgan. Fritz hamda Krumen ham. Ammo Werner esa hayot. Balki Anna... Boshqa kimsa haqida biror narsa bilishni istamaysizmi? Ulfatlaringiz, do'stlaringiz, o'qituvchilaringiz... Ismlarini bilsam, balki ularni ham qidirarmidik. Uning ustiga vaqtimiz ham yo'q. 35 minutdan so'ng poyezd jo'naydi. Bu yerda biroz vaqt yana qolishni istamaysiz? Aslo. Qani ketdik? Ibodat qiling.
Go'ristondan marhumlar haqida ibodat qilmasa chiqib ketib bo'lmaydi. Frulkamning qizi Shmelling. Shmellingning qizi Frulkam Shmelling. Donat von dem Hügel. Ikki asr davomida bir-biriga chatishib ketgan to'rt oila. Siz shu sababli ketib qolganmisiz? Ha. Ozmi ko'pmi bular ham sabab bo'lishgan. Sevgan qizingiz-chi? Anna hozir 42 yoshda bo'lsa kerak. Karlning o'limidan so'ng u Gilamlar hamda asbob uskunalar firmasining boshlig'i bo'lib qolgan chamasi. Rostdan bizni kutib turibsizmi? Bo'lmasam-chi. Shu chik bor yo'g'i 5 marta ko'rsatyapti. Xo'sh, qayerga yuramiz? Orqaga. Vokzalga. Mana. Telefon kitobi. Rahmat. Burani sevib olasizmi? Sizchi? Bilmadim. Soat chorakdan bir. Rostdan ham ovqatlanmoqchimisiz? Yo'q, ammo biror narsa ichmoqchiman. Balki pivo olarmiz. May. Marhamat, bizga 2 krujka pivo keltiring. 2 krujka pivo? Hozir olib kelaman. Telefon kitobdan Safienstrasse 7. Donat Annani toping. Donat deysizmi? Ha. Annani Kroominga turmushga chiqqan deb hisoblayman. Akangizga? Hey. Ko'p savolga tutavermay qidirsangizchi. Marhamat, 2 krujka pivo. Rahmat. Aha. Donan Ronishi Donish Don Bosco Heim Donat Werner Sofenstrasse 9. Ana Donat bu yerda yo'q. Yaxshiroq qarang. Diqqat bilan qarayman, ana Donat yo'q. Unday bo'lsa, von dem Hügelni topingchi. H harfigami yoki F harfiga qarayman? F ga qarang. Von Annen, von Jerich, von Dessen, von dem Hügel, Anna. Sofenstrasse 7. Kasbimi ekan? Ko'rsatilmagan. Anna turmushga chiqmagan. Telefon nomerini yozib oling. Men uydan chiqib ketganimda u 16 yoshdan oshgan edi. Men Anna va Kromin biz uchalamiz yoshligimizda doim birga yurardik. Dengiz sayriga chiqardik. Dam olardik. Biz xursand edik. O'z ismlarimizning bosh harflarini asriy chinor tanasiga Af, dahi, dede, kade deb o'yib qo'ygandik. Yomg'ir yoqqan kunlari uzun kun o'rmon ichida yurib meva terardik. Va tilamchilik qilib topgan kartoshkadan xo'rda tayyorlab ichardik. Biz uyga qaytishdan qo'rqardik. Yo'q, jazodan qo'rqanimiz uchun emas. Balki bizning yurish turmushimizni ota-onamiz nomlagan o'z erki so'zini eshitishdan qo'rqardik. Balki ukangiz va annani olib ketganingiz ma'qul bo'larmi? Urush boshlanib qoldi. Urush 1939-yil. Siz uydan chiqib ketganingizga 8 yil to'lganligidan boshlandi-ku. Oo, qoyilman. Siz hammasini hisob-kitob qilib chiqibsiz. Kromin, Anna siz men bilan aslo ketmasdi. Sizchi? Men ikkinchi marta Kromin siz ketmagan bo'lardim. O'sha vaqtda bir o'zim ketishim va tanho bo'lishim menga birdan-bir to'g'ri narsa ko'rindi. Men uni telefon kitobidan Anna Donat familiyasida topishga ishongandim. Gap bu yerda deng. Tushundingizmi? To'la tushunganimcha yo'q. Biror narsa tushungandirsiz. Ha. Chamasi men ham sizdan ortiqcha tushunmasam kerak. Ammo o'sha yoz oqshomida yakka o'zim ketishim
to'g'ri ekanligini aniq bilardim. Shunday ham qildim. Ay, shunday bo'lsam, qiz uchun emas, ukangiz uchun 2 marta yo'ldan qaytdingiz. To'g'ri. 2 marta yo'ldan qaytdim. Ammo oxir-oqibat yo'limdan qolmay ketaverdim. U uchun men musaffo, haqqo'y va buyuk odam edim. Neki qilmayin hammasi yaxshilik edi. Ammo mening nima bilan faxrlansa, o'sha sifatlarning bari uning o'zida muhayyo edi. Annani unga qoldirib ketishni zarur va to'g'ri deb topdim. Endi tushunyapsizmi? Ilgariga qaraganda, ammo hammasiga to'la-to'g'ri tushunganimcha yo'q. Telefon qilishni istamaysizmi? Anna Donatga telefon qilishim, hatto uyiga borishim mumkin edim. Ammo Anna von dem Hügelga aslo. Ilojim yo'q. Men endi 17 yoshda emasman. Oradan 27 yildan ko'proq vaqt o'tdi. Ko'p narsani, hammasini unutdim. O'sha vaqtda ularni birga qoldirib, bir o'zim ketishim yaxshi ish bo'lishiga ishonardim. Tushunyapsizmi? Siz tushuning deb, har bir ish soatingizga og'ir yumushlar hisobidan haq to'layapman. Xombol turli e'tiroflarni tinglashga majbur. Borgan sari ko'proq tushunyapman. Hozir 14 minutdan bir. Ammo siz endi bu poyezdda ketmasangiz kerak. Nima uchun men shu poyezdga ketolmas ekanman? Afinadan nima qilardingiz? Mehmonxonaga joylashaman. Aytarli ko'p vaqt bo'lmayman. Afinada bundan keyin nimalar qilishimdan yana bir marta o'ylab ko'raman. Balki qaytib Latin Amerikasiga borarman. Balki yana boshqa bir yoqqa. Pulim bo'lsa yetarli. Hozir go'shtning bozori chaqqan. Menda esa anchagina qo'y va sigirlar podasi bor. Menga baxt kulib boqdi. Neki qilsam pul uchun. Pulni o'ylab qilmasdim. Ammo shunday bo'lsa ham tuzukgina pul topdim. Mamlakatdan ko'chib ketayotganlardan hosildor yerlarni, uy joylarini, mollarni faqatgina ularga yordam berish uchungina sotib oldim. Ammo bularning hammasi keyinchalik oltin bo'lib ham yonimga kirdi. Oradan 8 yil o'tgach yer narxi, uy va mollar bahosi ancha yuqorilab ketdi. Ochiq ko'ngilliligim banknotlar bilan qaytdim. Hamdardligim esa kutilmaganda katta foyda keltirdi. Ha, ishlaringizni Xudo yorlaqibdi-da. Yorlaqibdi deysizmi? Nima? Men Avram, Yakov yoki Avliyo Yosifmidim? Keling, sog'lig'i uchun ishlaylik. Sevgan qizingiz sog'lig'i uchun. Hali soat 11 minutdan bir. Qani ishlik. Annaning sog'lig'i uchun. Siz hozir telefon qilasiz. So'ng uning huzuriga borib, o'sha vaqtda yakka o'zingiz ketib qolishingizga hech qanday sabab yo'qligini bilib olasiz. Kromen annasiz yashay olmasdi. Sizchi? Siz yashay olardingiz? Ha, yashay olardim. Ammo Kromenning o'limiga shu sevgi sabab bo'lgani yo'q. U 24 yoshda edi. Telefon nomerini yozib oldingizmi? Ha. Vaqtimiz oz qoldi. Agar siz rostdan shu poyezdan kelishga qaror qilgan bo'lsangiz, chorak soatdan so'ng chamadonlarni olib kelishi mumkin. Bu pullar pivo uchun yetarlimi? Ha, yetarli. Telefon avtomatlarida hozir ham knopkalar mavjudmi? Yo'q, hozir telefonlar to'g'ri ulangan. Yaxshi. Yozib olgan nomeringizga qo'ng'iroq qiling. Fräulein von dem Hügel'ni so'rang. O'tirib qanagach, sizni Nyu-Yorkdan so'rashyapti deng. Annaning ovozini eshitishingiz bilan trubkani menga berib, chamadonlarni perronga olib chiqib qo'ying. Aytgandek, poyezd nechanchi yo'lda bo'ladi? 3-chi yo'lda. Eshityaptim. Von dem Hügel, annamisiz? Ha. Bir minut.
Sizi New York şehri yaptı. York? Anna. Paul? Meni ovozimni tanıdın mı? Men New York'tan senden başka qo'ng'iroq qiladigan odamni bilmayman. Ammo sen men uchun yo'qlar qatoridasan. Yo'q. Men hali hayotman. Yo'q. Men borman hali. Yo'q. Mena? Men yo'qman. Nega endi? Sen men uchun urgansan. O'shanda 30 yoshga to'lgan kuningda 1944-yildami? Sen qaytarsan yoki 2 yillik xat yozib yo'qlarsan deb umid qilgandim. Nega ketib qolding? Negaligini bilmaysanmi? Bizdan ko'ra Kruman va mendan ko'ra sen aqlliroq eding. Aqlni ro'kach qilmasang ham bo'ladi. Nimaga? Avvalo, sen 26 yoshda eding. Hamma yo'qni o'ylab olish mumkin edi. Yoki bu haqda hech mulohaza qilib ko'rmaganmisan? Har doim emas. Rashkmidi? Bo'lishi mumkin. Sensiz ikkovimiz ham naq dozoqning o'ziga tushgandek bo'ldik. Sen qolishing yoki bizni o'zing bilan olib ketishing kerak edi. Qolishing kerak edi. Feldfebel Donat. Leytenant Donat. Yefreyter Donat xaloq bo'lgan. Yo'q. Vitebsk ostonasida, Kiyevda, Sevastopolda yoki Berlindamida? Baribir. Sen endi yo'qsan men uchun. Sen xaloq bo'lganing yo'q. Seni o'ldirmadilar ham, lekin baribir sen yo'qsan men uchun. Werner qayerda? Ancha bo'ldi ko'rganimga. O'shanda ham sening to'ringda og'iz ochmadik. Fritz o'lgan. Ota-onang ham. Meniklar ham. Karl ham. Menga aytchi. Erga tegdingmi? Kromingga. Hatto xayolimga ham kelgan emas. Bo'ldi bas qil. Suhbatimiz cho'zilib ketdi, qimmatga tushadi. Xavotirlanma, pulim bor. Bu dunyoda yo'q odam bilan yana bir pas gaplashganini iltimos. Erga tegdingmi? Sen yo'q bo'lgach, Kruman o'lgach. Lekin erim bilan juda tez ajrashib ketdik. Unga ozodlik berdim. O'zi shuni istadi. Men ham xotinimga yo'q demadim. Men seni ko'rsam degandim. Yo'q, bo'lmaydi. Men seni ko'rmoqchiman. Yo'q. Nima qilasan meni ko'rib? Andrey xola o'lgan kunning ertasiga 20-iyulda bog'da maysalar ustida yolg'iz o'zim cho'zilib yotardim. Sen va Krominni eshik orqasida. Sen o'shanda hamma gapimizni eshitdingmi? O'sha kuni kechasi yo'q jo'navordim. Hammasini ya? Ha. Hammasini. Shu rostmi? Rost. Kromindan bolam bor. U o'lmasidan sen oldin ko'zim yorigan edi. O'g'il 15 ga chiqdi. Men ketganimda Kromen necha yoshda edi? O'g'lini ko'rsam bo'ladimi? Keyin. Senichi? Majolim yo'q. Kromen otishmasdan bir kun oldin kechasi bilan uning yonida bo'ldim. O'shandan beri mazam yo'q. Uni otib tashlashdimi? Qabr toshiga halok bo'ldi deb yozilgan. Lekin u halok bo'lmagan. Otib tashlashgan. Polshadagi bir qishloqda g'aram oldida yarim tunda. Kruman yolg'iz edi. Yolg'iz. Eshityapsanmi meni? Alo. Alo. Eshityapsanmi? Eshityapman. Asirlarning qochishiga yordamlashgani uchun. Germaniyaga qul qilib olib ketilayotganlarga issiq joy va non bergani uchun. Non bergani uchun? Men uning yonida bo'lishga ilojim boricha harakat qildim. Sen meni hali ham ko'rging kelyaptimi? Nega indamaysan? Eshityapman. Kromenni o'g'lini oldimga qachon yuborasan? Yuborarman bir kuni. Lekin bilib qo'y. Kechiktirma.
Sen endi meni ko'rmaysan. Men xuddi sen yo'q bo'lganing kabi yo'qman. Men 17 yoshli o'spirinni sevardim. Hali ham sevaman. Ha, otasining pulini o'marib, onasining mashinasiga o'tirib qochgan o'sha 17 yoshli yigitchani sevaman. O'sha ukasiga qattiq ishongan akasini tashlab ketgan yigitni sevaman. Men uni kutdim. Juda ko'p kutdim. Kruman vafotidan so'ng ham kutdim. So'ng hamma narsa menga baribir bo'lib qoldi. Endi sen menga butunlay begonasan. Kim bilsin, 43 yoshli bu begona kishi qayerdan paydo bo'ldi ekan? Kiltebel Donat, leytenant Donat, Gefreiter Donat, Vitebsk ostonasida, Kiyevda, Sevastopolda. Yo'q. Axir bir endli xat xabar. Hech bo'lmasa yiliga bir marta. Seni o'g'lini oldimga yuborasam? Yuboraman. Lekin sen o'g'li ham otasi kabi o'lib ketmasligi uchun kurashishing kerak. Shunga kafil bo'la olasan? Ha, aytgandek. Krumenning senga yozgan xatlari bor. Ular juda ko'p. Qanday yozilgan bo'lsa shunday yotibdi. Hech kim ochiq ham ko'rmagan. 15-16 yildan beri yig'ilgan xatlar. Xat jo'natuvchi unter-ofitser Donat Belogorshada, bir qishloqda, g'aram yonida otib o'ldirilgan. U yolg'iz edi. Yolg'iz. Eshityapsanmi? Yolg'iz. Poezis keldi. Vena, Belgrad, Afina. Yaxshi. Men u bilan uzoq gaplashdim. Kromenni otib tashlashibdi. Kechasi g'aram oldida. U yolg'iz edi. Yolg'iz. Eshityapsizmi? U yolg'iz edi. Eshityapman. Bir o'zi. Yolg'iz. Bir o'zi. Siz ham bir o'zingizmisiz? Xotinim bor. 45 yil bo'ldi uylanganimga. Kechalari bir yastiqqa bosh qo'yishi bilan ovoz solib yig'laydi. Ko'z yoshlarini artaman, yupataman. Shu poyizga o'tirmang. Xudo xayringizni bersin. Shu poyiz siz kela qolsin. Bir anglashilmovchilik tufayli uyingizdan ketib qolgansiz. Endi bunday qilib ko'rmang. Kim biladi, oradan 20 yil o'tib, siz ham men kabi bir yastiqqa bosh qo'yib, xotiningizning ko'z yoshlarini kechasi bilan artib chiqarsiz, yupatarsiz. Men? Men? Men endi yo'qman. Chemadalarimni joyladingizmi? Ha, birinchi klass vagonga. Xizmat haqingiz? 1.5 soat bo'ldi. Demak, 7 markayu 50. Aytganday, 1 soatga qabristonga borib kelasiz. Hammasi bo'lib 12 marka. Gul sotib olishni unutmang. Fritzi, Frederik, Karl uchun. Kromeristan chiqmasin. Gul deysiz. Jinosun, sizni tezroq bo'ling. Mana pul tezroq deyapman. Poyiz ham siljidi. Ota-onangizgacha ularga kerak emasmi? Xohishingiz. Xo'p bo'lmasa. Yaxshi qoling. Men siz bilan akangiz singari, sevimli qizingiz qadi, xuddi opangizdek jiyaningiz misol qo'l silkib xayrlashib qolyapman. Ko'rishguncha, oq yo'l sizga.